O'tgan safar shu mayadagi barcha funksiyalar tushuntirgan, modelingga oid funksiyalar tushuntirgan bo'lsam, endi bugun amallab biror narsa yasab ko'ramiz. Uning uchun biz mana bu poly modeling menyusiga o'tib olsak ham bo'ladi yoki mana bunda modeling menyusi ham o'tgan bo'lish kerak. Bu ikonkali ko'rin shunchaki. Bu narsalar nimaligini sekin-sekin tushunib olamiz. Biz iloji boricha hozir bu menyulardan foydalanamiz. Va mana bu ikonkalarga qarasalaring, mana shu ikonkalar mana shu yerda ham bor. Shundan kelib chiqib, demak, o'rganishimizga to'g'ri keladi. Masalan, bugun biror bir oddiy detaldan boshlasak. Masalan, bir ruchka deymizmi yoki bir bakal deymizmi? Birin-ketin yasaveramiz. Hozir bunda birinchi bakaldan yasay qolamiz. Bakalni yasash uchun bizga bakal nima yasamoqchi bo'lsa, shunga yaqinroq model yoki mana tayyor modellari bor, o'shanga yaqinroq bir modelidan foydalansak bo'ladi. Masalan, bizga mana bu silindr bakalni bir qanaqadir eslatadi, qaysidir qismini. Va mana bu to'rttalik oynaga o'tadigan bo'lsak, mana bu center, mana bu qora chiziq, qalinroq qora chiziq bor, o'sha sentrini belgilaydi. Mana hamma joydan center. Iloji bo'lsa, mana bu bundan sal teparoqda bo'lgani yaxshi. Ya'ni mana buni bir qilib qo'ysalaring ham bo'ladi. Mana bu bir yozsak ham o'zi mana ya'ni jami o'zi bu 2 sm'lik silindr va bir tepaga ko'tarsak, o'shanda aynan mana shu bizni setkamizning ustiga chiqib qoladi. Va bu yerda mana bu soniga e'tibor beramiz. Har bir mana shu tayyor modelni tashlasalaring, mana bu yerda channel box layer editor bor. O'shanda mana bu input degan joyi bor. Input degan joyida bunga tegishli narsalar bor. Bu radiusi, masalan, birligi 2 qilsak ham bo'ladi, 3 qilsak ham bo'ladi yoki birligida qoldirib, mana bu height 2 dedim balandligi. Buni bir qilishimiz mumkin, 2 yana qaytarishimiz mumkin. Mana bu subdivision axis degani mana bu chiziqlar bor-ku, vertikalni. O'shalar soni. Buni 20 ta yoki 22 ta qilsak ham bo'ladi, mana son sanasalaring 22 ta chiqadi. Biz hozircha 22 ta qilamiz, sababini hali tushuntirib beraman. Buni sababi ya'ni bizga mana bu tomon bor-ku. Endi qulaylik uchun shunaqa qilish kerak degan qoida yo'q. Biz masalan mana bu joydan biror o'stirib chiqarmoqchimiz, ekstrud qilib, shunga mana bu sentriga to'g'ri kelish uchun 22 ta qildik. Agar mana bu 20 ta qilsak, mana bunday qilib qo'yaveradi-da. Bu yoq ham, bu yoq ham. Mana 24 ta qilib ko'ramiz. 24 ta ham yana nima ekan? Demak, 22 ta eng yaxshisi. Sentriga, demak, to'g'ri kelib qoladi. Biz uchun bu narsa muhim. Shunchaki hozir vokalda bir ko'rinishga yaqin bo'lgani uchun silindr tashigan bo'lsak, endi mana bu har bir chiziqlarki bitta nuqtaga birlashgan, to'g'rimi? Biz o'shani ochib olishimiz kerak. Shuning uchun o'ng tomon, mishkan o'ng tomon bosib, vertexni bosamizda, ya'ni vertexni tanlaymiz. Va edit meshdan va chamfer vertex haqida aytdim, ya'ni mana shu birlashgan nuqtani yoyib yuboradi mana. Ajratib tashladi, har birini nima qildi? Alohida. Va o'rtada ochiq joy qoldi. O'ng tomon, mishkan o'ng tomoni face, yuza belgiladi. Mana bu scale, katta kichik qilish, ya'ni ustiga borsam o'sha nima ekanligini ko'rsatadi. Mana scale. Scale bu katta kichik qilish. Scale mana hamma tomonda to'g'richa kubiklar bor. Biz o'rtasini belgilaymiz. Agar o'rtasini belgilashda sabab hamma tomonni bir xil kattalashtirmoqchimiz. Agar bu tomonni o'zi bo'lsa, bundoq kattalashadi. Bu tomonni o'zi bo'lsa, bundoq balandligi yoz kattalashmaydi, chunki o'zi tep-tekis narsa. O'shaning uchun bizga eng yaxshisi mana o'rtasi. O'rtasini belgilab, bundoq kattalashtiramiz. Faraz qilinglar, bu
mana bu sariq belgilanib turgan joy bakalimiz ichi, mana bu joyi qalinligi deb faraz qilsak, demak hozir ancha qalin. Yana kattalashtiramiz, mundoqroq qilamiz. Ana shuncha yuqalikda bo'lsin deb faraz qilaylik, yana ingichka qilsak ekan, mana mana shundoqroq bakalik qilaylik. Ana endi bunga o'tamiz. Bu anaqani surishida muftul, ya'ni o'qlar bo'yicha joydan joyini o'zgartirish. Biz shunchaki o'zi tortsak bu xunuk narsa chiqadi. Biz yaxshisi extrude, ya'ni o'stirish bilan qilamiz. O'stirish edit meshda, ana edit meshda extrude bitta bosaman, mana strelkalar paydo bo'ladi. Shunda bunda boshqa narsani bosib olmanglar. Boshqa ana control z nazat qildim, boshqa narsani bosib olsa. Va qaysi o'q bo'yicha o'stirmoqchimiz? Bizga mana bu chuqurga qarab ketish kerak, ya'ni z o'qi bo'yicha mana. Ko'rdingmi? Boya shunda tortganimda unaqa emas edi. Extrude ni bosib tortsam, mana bunaqa o'sib hal qiladi. Yana ko'pchilikda bu yerda qilinadigan xato nima? Uchni bosamiz, demak hozircha o'smagan mana. Extrude ni bosdik, edit meshdan, to'g'rimi? Ko'pchilikda xato bo'ladi shu narsa. Bitta bosdi-da, voy bilmasdan mana bo'sh joyni nimadir bosib oldi. Voy yana boshqatdan bosadi-da, yana edit mesh extrude bosadi. Uji sizlar boya bitta bosgansizlar va yana bir bosdilar. Endi mundoq qilsak xuddi hech narsa bo'lmagandek tuyuladi. Lekin mana uchni bosganimizda bu yerda yana bir qavat anaqa bor. Voy ikki marta bosib qo'ydi-ku. Mana. Mana mana shu qavat, mana mana shu yerda shunaqa bir qavat bor mana. Mana. Bu hozir shunaqa chiziqlar yonma-yon joylashganki, buni bilib bo'lmaydi. Uchni bosganda bilinadi faqat. Mana uchni bosyapman, sezilyapti. Birni bossam, demoqchimanki, ikkita chiziq shunaqa yonma-yon turibdiki, uni bilib bo'lmaydi. Uning uchun mana edge ga o'tib, mundoq tortib, mundoq qilsalaring mana shundan bilib olsa bo'ladi, bu yerda ikki qavat narsa borligini. Tushunarlar? Mana. Ikkita qavat narsa yonma-yon turibdi mana. Mundoq narsa bo'lib ketadi, qorayib bu. Teskari tomoni hali bo'lib qoldi, almashib qoldi, o'shaning uchun mana qorayapti. Tushunarlar? Xullas, mana shu extrude bosishda ehtiyot bo'lamiz. O'sha ikki marta bosishda aniqsa, mana orqaga nazar qilib tashladim. Demak, mana bir qavat. Tushunarlar? Demak, umuman boshqatdan nazar qilamanda, ya'ni sizlarga tushunmovchilik bo'lmasligi uchun mana boya chamfer vertex bosganimdan keyin mana buni scale qildim, ya'ni mana buni qalinligini bilmoqchiman yoki o'rta chuqurligini joyini qalinligini ko'rsatmoqchimanda endi qisqa qilib. Xo'p, demak, shu joyda boshqatdan endi noldan qilayotgan deymiz, extrude va strelka pastga. Va yon tomonga o'tamiz. Yon tomonga o'tamiz. Buni qayerda to'xtashini bilishimiz kerak. Mana. Mana prozrachnini yoqib olsak, ichi ko'rinib turadi mana. Hammasi uchun bakalimizni tagini ham qalinligi kerak emasgina. O'sha narsani qoldirish uchun aytmoqchiman mana. Sal nisbatan qalinroq qoldiramiz, chunki hali tag tarafi bor, tag osti tarafi. O'sha ham ichkariga ozgina kiradi. Mana bilsalaring bakalni ozgina shunaqa izi bo'ladi. Hozircha mana normalni. Xo'p. Mana normalni. Endi tagini ham o'xshatishga harakat qilamiz. Tagini ham xuddi shu mana setka bizga xalaqit beraysa, mana uni bosib o'chirib qo'ysak ham bo'ladi. O'ng tomon vertex mana belgilayman va edit mesh chamfer vertex, ya'ni o'sha joyga nima qildim. Ajratib oldim mana, belgilayman xuddi shu boyagi ishlar scale kattalashtiraman. Yana ichkariga ozgina o'stiraman, chunki shu chuqurroq joyini qilmoqchimiz. Mana edit mesh, extrude va strelkani ana ko'ryapsizlar, ozgina ichkariga va yana scale. Scale nimaga? Mana bu tikka bo'lib qoldi. Mana buni scale qilib kichraytirsam, mana bunaqa iz bo'ladi. O'zimizga xohlaganroq, mana bizga mana shunaqaroq kerak.
mana ya'ni ozgina tagida izi kerak. Endi bakalimiz mana shunaqa qirrali bo'ladimi? Yo'q, bunaqa qirrali bo'lmaydi, to'g'rimi? Uch raqamini bossak, silliqlik darajasini ko'rsatadi. Silliqligi yaxshi emas. Mana tortishib, mana bittagi mana bu palasa chiziqlar ko'ryapsizlarmi? Buni sababi mana bu chiziqlar keldi-da, mana shu yerda to'xtab qoldi. Bular yana asli davom etish kerak. Ya'ni qanday? Chiziq mana bu yoqqacha, sentrgacha davom etish kerak. Buning uchun nima qilsak bo'ladi? O'ng tomon face belgilaymizda edit mesh extrude va scale. Kichraytiraman mana. Ko'rasizlarmi? Ya'ni judaligiga shart emas, bundayroq qilsa ham bo'ladi. Endi mana uchni bossam boyagi anaqalar yo'qoldi. Ko'rdingiz, silliqroq bo'ldi. Tagida ozgina bor. Tagi ham chunki mana bu yerga kelib shunda to'xtab qoldi-yu. O'shani shunday qilsak bo'ladi. Yana face edit mesh extrude mana kubikchani o'rtada paydo qilish uchun lib bittasini bossam o'rtada paydo bo'ladi. Mana kichraytiraman. Mana endi uchni bosaman. Mana ko'rasizlarmi, silliqligi ancha yaxshi bo'ldi, lekin ma'lumotlarimiz g'alati. Qanaqadir qirraliligi o'xshab qoldi. Buni sababi ma'lumotda chiziqlar yetishmasligidan bo'lyapti. Tortilib qolyapti-da. Ma'lumotda agar bunaqasiga gorizontal, tashqarisidan gorizontal chiziqlar bo'lganda edi, bunaqa bo'lmasdi. Buni biz qilsak bo'ladi. Uning uchun biz o'rgatuvdik. Ma'lumotda insert edge loop mesh tools ichida mana insert edge loop mana chiziqsiz bitta bosaman va vertikal ustiga juda taqamaymiz, sal beroqda mana bitta bosam chizadi, tashqarisiga bitta bosam chizadi. Ana endi o'ng tomon object mode endi ko'rsalaring boshqacha effekt beryapti uje, lekin baribir mana bu joyi tepasi juda tekisroq o'xshab qolyaptida. Uning uchun hozir mana ishlatgan funksiyamiz mana bitta turadi, boshqatdan kirmaslik uchun bunday bossalaring ham bo'ladi, yoki mana bitta turganimda bosib qo'ysalaring ham bo'ladi. O'rtasiga bitta chizaman. Maqsad endi mana bu solution nimasi bor, harakatlantiramiz, uni sal teparoqqa yurgizdiramiz, ozgina ko'taramiz ozgina chiziqni. Shunda bizga nima effekt bo'lyapti, ya'ni mana bu tepasi silliq emas, tekis emasda, mana bunaqa arkasi muhim bo'lib uni uchi bosganimizda u seziladi, ya'ni mana bu yerda yumaloqroq chiqadi. Bizga endi masalan yumaloqroq kerak bo'ladigan bo'lsa shunday qilamiz. Endi ichini qaranglar, ichi los tagi sal g'alatiroq bo'lib qolyapti, bunaqa dum dumaloq bo'lib hali bo'lib qolyapti. Bizga sal mana bitta qirra burchagi bo'lishi kerak, shu narsa kerak. Mana bu shu yo'qolib qolyapti. Mana bu qirra. Uni ham sababi shu chiziq kamligidan. Mana buni ham ishlatsak bo'ladi yoki ikko bitta narsa. Mana insert edge loop. Mana bu bitta bosamanda taqamaymiz. Mana taqa chizsalar qirrali bo'lib qoladi. Taqamaymiz, sal uzoqroqdan, bunisi sal uzoqroqdan. Mana. Endi yana o'ng tomon object mode belgilash uchun-da bu. Ana endi ko'rdilaringmi, ancha nima bo'ldi, yaxshiroq qirra, juda qirrali emas, lekin silliqroq narsa bo'ldi. Endi mana tagi ham g'alati bo'lib qolyapti, mana bitta kichrayib qolyapti. Bu ham ushlab turish uchun bunga ham shu chiziq kerak. Yana bu yerga ham uzoqroqga bitta chiziq chizamiz. Tushunarlimi? Ana endi bizni bakalimizni ya'ni ana qismi tayyor bo'ldi desak ham bo'ladi. Hali shuning ruchkasi yo'q, lekin o'zi tayyor bo'ldi. Ana endi ruchkani nima qilsak bo'ladi? Masalan, mana bu yerdan belgilaymizda mana bu setkani yoqib qolamiz. Hozircha mana bu center bu tomoni chizig'iga to'g'ri kelyapti. Ana qora chiziq bor, sentralni qora chiziq. Bu tomoni mana face'imizni o'rtasiga to'g'ri kelyapti. Demak, mana shu tomondan qilganimiz yaxshi.
bizga qo'shimcha chiziq kerak. Insert ajlob eng ko'p ishlatiladigan funksiya. Bizga mana bu to'g'richak kerak. Pastdan ham bitta shunaqaroq bitta to'g'richak kerak. Mana. Ya'ni o'ng tomon bo'lsa face ko'rsa mana bilan mana kerak. Yoki mana buni sal teparoqdan qilamiz shekilli. Juda pastga tushib ketdi hozirgi. Demak o'ng tomon buni, buni. Ikkita face mana shift bilan buni belgilayman, shift bosib bunisini belgilayman mana. Endi edit mesh extrude. Vasta kelganda tortaman. Ko'rdingiz mana shuyagichini qilyapmiz. Hali lekin bo'lgan yo'q. Bular bizga mana bunaqa kerak. Mundoq aylanib chiqqan shakl bo'lish kerak. Shuning uchun nima qilsak bo'ladi? Mana buni bu tomonga qarab turibdi, to'g'rimi? Bu ham shuni bir-biriga qaratishimiz kerak. Mana bu yoqqa qarasin, bunisi tepaga, pastdagi tepaga, tepadagi pastga qarash kerak. Uning uchun bunday qilsak bo'ladi. O'ng tomon vertex. Mana bu ikkalasini belgilaymiz. Bunday tortsam, qaraydimi bunga? Buni ham pastini bunday tortsam, mana bir-biriga qarayapti, to'g'rimi? Demak, ikkalasini shunday buni belgilab, shift bilan buni belgilaymanda. Bizda mana bitta funksiya bor edi. To'g'richaga kiramiz mana. Reset bo'lsa hali o'zini anaqasi zavodskoy nastroykasiga qilib beradi. Demak, ikkovini belgilab turibman va bu division degani o'rtada chiziladigan chiziqlar taxminan 3 yozaman. Bitta bo'lsaman. Ya'ni mana 3 degani mana 3 ta chiziq degani. Ana ikkita yuzani bir-biriga nima qilib berdi? Most qilib berdi. Ya'ni qaraganimiz hozir to'g'richak narsa bo'lib qoldi, to'g'ri, lekin hali buni biz nima qilsak bo'ladi, to'g'rilasak bo'ladi. Shuning uchun yon tomoniga o'tamiz. Yon tomoniga o'tamizda va o'sha shaklini o'zimizga yoqadiganroq shaklga aylantiramiz. Masalan, bizga bunaqa bakalik to'g'richak bo'lmaydi. Bunday qilamiz. Vertexlarda ishlaganimiz yaxshi. Ustiga bitta bosmanglar. Mundoq bossalaring narigi tomonini ham belgilaydi. Ya'ni mana bunga e'tibor beramiz. Agar ustiga bitta bossam, mana bittasini belgilaydi. Agar yo mana mundoq bosib mishgan chap tomon bosib belgilasam, ikkovini belgilaydi. Tushunarli. Ko'pchilik mundoq qilib qo'yadi. Tortadi. Buni tortadi. Ko'rsalaring, mana bitta g'alati narsa paydo bo'ladi. Ikkovini ikkita nuqtani birdaniga tortish uchun mishkani chap tomonini bosib qo'yib yubormasdan qilsang to'g'richak narsa chiqadi. To'g'richak ichiga kirgani demak hammasi belgilanadi o'sha tomon. Mana sharla. Endi mana buni bundoq tortaman. Pastni ham bundoq tortaman. Endi qirrani yo'qotish kerakmi? Bundoq qilaman. Bundoq qilaman. Endi mana bu g'alati bo'lib qoldim buni. Bundoq tortaman. Buni xullas chiroyli shakl qilmoqchimiz. Mana bu ingichkaroq qoldi bundoqroq. Endi bizga bitta mana bu chiziq yetishmayapti. Chizishimiz kerak. Insert edge loop. Insert edge loop. Chiziq tortamiz. Chiziq tortamiz va o'ng tomon vertex. Yana buni ham o'shanaqaligiga keltirishga harakat qilamiz. Mana. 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 Shunda o'zimizga endi kerakli shaklga sochin eng prostoy shaklga aylantirdim. Uni umuman boshqacha shakllarga ham qilsa bo'ladi. Masalan, bu yog'i
Kamal Arade. Men tamamen maksayı böyle kopra tepeye tartışmıza mümkün. Özümüzde hoklayan neyi keltirse böyle mi? Ben de kıyam kılışımız mümkün. Yok ama bütün kopra ve hatı artık. Bunda. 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 Bunda şakal kılışımız mümkün. Yok ki mağabeyler sal içkere girişimiz mümkün. Bu bizi zendi mağabeyimiz. İhtiyarımız. Hala gen şakal. Ana. Mana. Hop. Yani bitti mağabey perspektifiden kara olamız. Doğruca bilmedi hiç kaçana bakarlar. Lekin Çubasak, hem de yumalağı bul yaptı bizde. Koyarsan sal galatra hanıma şakıl. Demek, mamını doğrulaş gereği. Bunu belgeleyemiz. Darağılamız. Darağılamız. Hop, Çubas hemen. Azıcı yaman emez. Fakat mamfiler getip ol vereyim juda ham bilan tortishib nima qilyapti g'alati bo'lyapti uning uchun chizuv tortish yana insert ajilib pastroqga bitta tortib qo'ysak ham bitga bitta tortib qo'ysak sal bo'lar anaqa chegarani ushlaydi yangi narsa ko'payib ketmaydi endi yana bitta narsa qilish mumkin buni yana dal qilmoqchi bo'lsak chizuvni mana bitga ham tortsak bo'ladi bunaqasiga sal uzoqroqdan tortmaylik bo'lmasa juda qirrali bo'lib qoladi mana endi e'tibor bersalaring mana bu narsa boshqacha effekt beryapti mana bittayam ozgina to'g'irlab ham qo'yamiz juda ingichka bo'lib qoldi mana shu joy mana ancha bakalga nima qildi yaqinlashdi endi taglarni ham ozgina ishlaylik juda dumaloq bo'lib qolganga o'xshayapti buning uchun nima qilish kerak mana buga ozgina chizuv tortsak qir rasm tusha beradi mana buga ham ozgina chizuv tortsak qir rasm tushaydi uchib bosamiz sal tagi tekisroq bo'ladi agar juda qirrali bo'lib ketgan bo'lsa mana buni qaranglar endi chizib mana bitta yana funksiyani ishlataylik slide edge degani bor agar mana buni mana shu chizuvni bundoq pastga tushirib chiqmoqchi bo'lsam ko'ryapsizlarmi sal g'adir budir narsa paydo bo'ladi o'shani tekis qilib beradigan o'zi mana shu ikki marta edge ustiga ikki marta bossak круговой aylantirib beradi va mana slide edge slide edge bosdimda rolikka bosaman va mishkani chapga o'ngga qilaman qirralib qoldim demak sal o'rtaroqqa tortaman mishkani rolikini bossalaring o'sha bizga surib beradi sal endi mana bittam sal qirraliroq bo'lib qoldi buni to'g'ri bo'lgani uchun shunday tortsak ham bo'ladi qarang mana ancha bizni bakalimiz nima qildi yaqinlashdi biz o'ylagan shaklga kelyapti yana nimadir o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsak yoki sizlarda savol tug'ilishi mumkin mana bu yon tomoniga rasm qo'yib qo'ysa bo'lmaydimi yoki rangini o'zgartirsa bo'lmaydimi degan narsalar ham bor u o'zi aslida boshqa yo'nalish tekstura va UV keyin material ya'ni render material shading materialimiz degani shading deyiladi и render bunga o'sha yorug'lik berib yaltiroqlik yoki chinni material berish yoki shishadan qilish shunaqa materiallar berib yorug'lik bersak realga yaqin chiqadi endi hozircha sizlarga mana bu narsani tushuntirishim mumkin mana bu yerda mana bu narsalar ko'payib ketsa
kompyuterni operativkasidan joy olishni boshlaydi mana shu istoriyasi deganda bular istoriya demak istoriyani ko'payib ketmagani yaxshi uning uchun uni o'chirib tashlash uchun bundoq qilsak bo'ladi edit mesh delete by type history qarab turamiz o'ng tomonga o'shtani toza holatda bo'ldi endi mana birni bossam mana bunaqa bo'lib qolyapti biz yasaganimiz o'zi mana shunaqa edi uchni bossak mana bunaqa bo'lyapti ya'ni u degani nima degani man birni bossam bu обычный o'zini haqiqiy hozirgi holat meshga kirib sumuzni bossam setkalarni ko'paytiradida silliq qilib beradi mana division bir turibdi mana ikki qilsak bo'ladi juda silliq qilib beradi lekin bu mana anaqani ko'paytirib tashlaydi setkalarini agar mana bitta historyni bosib yuborsak mana edit mesh agar shu bo'yicha saqlab qolsak bu ko'p setkali bo'lib saqlanadi modelni qancha ko'p setkasi bo'lsa bu nima deydi misol uchun sotiladigan modellar mana shunaqa smuz setkali qilib sotsa bu типа anaqaroqda arzonroq setkasi qancha kam bo'lsa shuncha qimmatroq bo'ladi chunki uni mana misol uchun mana shunga o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsam har bir anaqaga o'zgartirish qiyinda mayda nimalarga setka kam bo'lsa ozgina joyga o'zgartirsam o'zgartirish oson o'shaning uchun setkasi kam qilib yasash bu professional modelchilar setkasini judayam kam qilib yasashadi demak biz nazorat qilamiz biz o'sha setkasi kam holatda saqlaymiz ana mana shu holati biz uchun yengali history qilib yuboraman historyni bu yoqqa tashlab olganman buni uchni bossak mana bo'lyapti hozircha misol uchun ko'rsatishga bu bo'ladi endi yana bitta narsa buni belgilab turib attribute editorga kirsak eng oxirida mana lambert degani bor bu mana o'shanaqani material bu yerda mana colordan ranglarni xohlagan rangga qo'ysalaring bo'ladi o'zlaringga misol uchun mana yoki ayrim joylarni rangini boshqacha qilmoqchi bo'lsalaring mana bundoq belgilab turib shift face shift bilan ikkinchisini tez tez bossam mana birinchi face bosaman shift bosib turamanda ikkinchi faceni tez tez ikki marta bosaman shuni круговой belgilab beradi shu joyini rangini boshqacha qilmoqchiman o'ng tomon bosaman adding new material bosaman mana bittan materiallar chiqadi boshqa bironta materialni belgilayman mana shunaqa chizib qolish mumkin hozircha agar photoshopda yoki biror rasm qo'ymoqchi bo'lsalaring u boshqa mavzu mana shu o'ziga bitta rasm qo'yish ham mumkin hamma joyi oq mana bitta bir qizil rangli bir nimadir logotipmi nimadirlar qo'yish mumkin sizlarga hozir material ko'rinishidagi anaqani aytib beryapman tushuntirib beryapman boshqacha yo'llari ham bor buni misol uchun rangini oq qilmas boshqa rang qilmoqchi bo'lsak mana boramiz oxiriga lamberti keyin oxirigisi belgilayman misol uchun masalan shunaqa ham o'zgartirish mumkin kerakli joyini belgilab yoki mana buni ham ko'pchilik anaqasin boshqacha qilib qo'yishadi rangini belgilab buni misol qora rang qilib qo'yish mumkin yo'q bu o'zi mavzumiz emas bu modelingga oid emas просто o'zimda ham shunaqa narsa bo'lardi shoshib ketardim shunaqa rangli narsalar bo'lardi shuni qanday qilar ekan degan misol uchun o'zimda savollar bo'lardi sizlarda ham bo'layotgan bo'lishi tabiiy o'shaning uchun shunchaki tushuntirib o'tyapman xolos tushunarli mana bu bizni birinchi bakalimiz bakal bu oxiriga yetgan deb hisoblanmaydi chunki bu model oxiriga yetdi desak ham lekin bunga hali material berish kerak rang berish kerak yaltiroqlik darajasini chiqarish kerak ishlash kerak render bilan chiqsa bu haqiqiy bakal
o'xshatib chiqarsa bo'ladi, real hayotdagidek chiqarish mumkin bemalol. Shunarlar. Xo'p, endi yana bitta boshqa biror narsa yasashga harakat qilib ko'ramiz. Buning uchun bizga nimani yasasak bo'ladi? Masalan, oddiy ruchkani yasaylik. Ruchkani yasashga harakat qilib ko'ramiz. Ruchka, biz eng ko'p ishlatadigan bir ruchka bor-u. Ko'k rangli oq palasa chiziqlari bor. Eng arzon ruchkami? Shunaqa bir ruchka eng hammamiz ko'rgan. Endi nimaga unaqa demoqchiman? Hamma ko'rgan narsadan boshlamoqchimiz endi, degin. To'liq yoddan biladigan narsadan boshlasak, bir modelni o'shanda demak, bizga nima deydi? Tushunish oson bo'ladi. Endi o'sha ruchkani yasaydigan bo'lsak, uni ham misol uchun oddiy bir silindrdan belgilab olsak va yangi sahnadan qilaylik. Mana silindrni tashiydigan bo'lsak, demak, o'sha silindrni xo'p, sonini ma'lum qirralar soni. U biz ko'rgan uchkadan adashmasam yo 5 ta 6 ta 6 ta qilib ko'raylikchi. Adashmasam shunaqa edi. Yo 8 ta deyman. Yo'q, 8 ta emas, menimcha 6 ta yo 5 ta. 6 ta qila qolaylik. Demak, 6 ta. Va bo'yi, masalan, 12 uzunroq qilaylik yo yanada 20. Mana ruchkani o'sha qalinlik darajasi deylik. Endi sizlarga yangi nima bo'lgani uchun nima imkon qadar soddaroq narsalardan yasashga harakat qilyapmiz va buni ham demak davom etamiz. 6 ta qirrali va buni masalan birinchi orqa tarafida shu probkasi bo'ladi. O'ng tomon vertex buni ham ismi ochamizda. Chamfer vertex, ya'ni edit meshda chamfer vertex mana ochdik. Va o'ng tomon face va scale. Mana qalinlikda bo'ladi, ingichka qilib bo'ladi va bu tashqarisi bunaqa, lekin ichkarisi adashmasam yumaloqroq bo'lsa kerak. Xo'sh, shuning uchun nima qildik? Mayli, biz muhimligi bilan yopib qo'yamiz va ichkariga ozgina o'stirib qo'yamiz. Mana bu tomoni ham shunaqa. Bu yozadigan tarafi deylik. Buni demak chamfer vertex qilamiz va mana bu joyini endo qilamiz. Va buni yana bitta sir aytishim mumkin. Extrudni extrud mana bitta qilyapmizu edit meshda mana uzr edit meshda extrud shuni mundan usulda ham qilsa bo'ladi osoni. Shift bosib turib mana bu tarafga tortsalaring juda ham oson. Endi birdaniga oson o'rgatmay devdim, shunga avval edit mesh nimaligini bilib olish uchun. Demak, buni orqa tarafi probkasi bo'ladi. Uning uchun bitta silindr tashiyman. Mana silindr. Silindr taxminan uchkani qalinligidan sal kichiroq bo'la qolsin. Mayli, 0.9 qilaylikchi. 0.9 emas, mayli 0.8. 18 emas, 0.75. Faqat biz hozir ichini qilib ola qolaylik. Mayli, mana bu ichi bo'la qolsin-da. Ozgina unda chiqib turadi, to'g'rimi? Chiqib turadi, lekin bu narsa mana bu joyi ozgina tashqariga ham chiqqan bo'ladi. O'shani qilmoqchi bo'lsak, insert edge loop. Insert edge loop, mana chiziqcha chizamiz va face'ini belgilayman. Bir shiftni bosib, ikkinchisini 2 marta bosaman va edit mesh extrude. Mana bunaqasiga chiqaraman-da endi mana. Shularni sal hali
qopqoq sifat nimasi bo'ladi-yu. O'shani qilmoqchiman. Ana. Endi uchib olsam g'alati narsa bo'lib qoladi. Uning uchun nima qilishardik? Insert edge loop chiziq chizardik mana bu yerda. Juda ham ko'p ishlatilyapti, e'tibor berayotgan bo'lsalaring, X4 bilan insert edge loop. Va ma'lumotiga chiziqlar chizaman. Mana, mana, mana tashqarisiga ham chizaman. Va o'ng tomon object mode uchib olsam mana mana bunaqa qopqoq bo'ldi. Logiz qo'yaman deylik. Sal ochib qo'yganimiz yaxshi. Endi mana bilinishi kerak edi. Shunarla. Va buni xohlasak, hammadan balandroq ham qilishimiz mumkin. Mana, doraq. Qalinroqda endi. Mana bunisi juda qirrali bo'lib ketadigan bo'lsa, mana bu chiziqlarni sal-sal nima qilsak, pastga tushirishimiz mumkin, mana bular sal ko'tarishimiz mumkin. Shunda mana bu joyi yumshoqroq chiqadi mana. Endi mana bularga e'tibor bersak, juda ham qirrali, juda qirrali. Uni uchib bosadigan bo'lsam, yumaloq bo'lib qolsa kerak, mana yumaloq bo'lib qoladi. Bizga o'sha qirrasi qolish kerak, lekin bunchalik qirrali bo'lish kerak emas bo'lsa, yana har doimgidek insert edge loop. Demak, ikkitadan chiziq tashlab chiqamiz mana yoniga. Qirras kamroq bo'lish uchun uzoqroq tashlaymiz burchakdan. Uzoqroq tashlasak, qirrasi yumshoqroq bo'ladi. Yo'llar mana. Ana. Ana. Yalla. Endi mana object mode qilib chib bossam, mana qirralari bor o'sha, mana ko'ryapsizlar. Lekin mana bu g'alati. Sababi nima? Mana bunaqasiga chiziq yo'qligidan. Bunaqasiga chiziq. Chizamiz. Va hamdan object mode qilib mana funksiya bor. Mana shunaqa holatda ishlatiladi hozir. Ichiga chizmoqchiman. Ichiga chizmoqchiman, mana xalaqit beryapti. Demak, mana buni bossam, mana ichi ko'rinadi. Ya'ni faqat shuni o'z belgilangan narsani ko'rsatib berardi u mana funksiya. Va mana shu yerda bemalol ishlab olsak bo'ladi. Insert edge loop. Mana bunaqasiga chiziq, ichiga chizib olsam bo'ladi. Ichi bosib ko'raman. Yomon emas. Mayli, mana bu yerga ichkarisiga tashlab qo'ysam. Anaqa. Juda tortilmasligi uchun taxminan maplarga ham bitta tortib qo'yganimiz yaxshi. Va bu yog'i ham xuddi shu gap. Do. Do. Tashqarisiga ham bitta pastroqqa maplarga bitta yana qilsak bo'ladi, tashab qo'ysak bo'ladi. Xo'sh, endi mana bu tomoni orqa tarafi edi mana. Mana buni bitta bossam yana qaytib joyiga tushadi. Chi bosaman. Agar qarayotgan bo'lsangiz, mana ruchkani o'sha naqasiga o'xshayapti orqa tarafiga. Endi mana bu tarafini ham qilish kerak, ya'ni yozadigan joylari bor edi. Bu yog'ini misol bo'ldi deb o'ylasak, xo'sh. Endi qolganini endi bu tomonini boshlaymiz. Buning uchun mana bu history tozalab olganimiz yaxshi. Edit mesh history. Tushunarlimi? Bu tomon buni ham belgilayman, mana history'si bor. Edit mesh history. Xo'sh, endi bu tomoniga. Bu tomoniga ham silindrdan foydalansak bo'ladi. Endi aslida yana ichidan pastasi bo'ladi. Uni ko'rinmagani uchun yasamay qo'yaveramiz. Mana silindr tashlaymiz. Mana. Va bo'yini sal uzaytiramiz. Mana misol yozuv ustiga bosib, rolikka ikkonga bunday qilsak, uzunligini qilib beray yoki ruchni to'r yozsak ham bo'ladi. Xo'p, endi radiusini sal kichraytiramiz. 0.8 taxminan.
75 0.75 chunki hozir biz buni hali ozgina ichkarisiga kirgizamiz. Tegib turdim, tegib turib bo'ladi bizga hozircha. Endi bundoq qilamiz, chizuv chizamiz. Misol uchun bundoq chizuv va face'ini shunday belgilaymanda extrude qilaman. Extrude qilib buni tashqariga o'stiraman, ya'ni bizga anu joyi kerak. Misol uchun mana shundoqroq bo'lsin, yondoqroq mayli sal anaqaroq chiqsin va shu joyida ozgina nima bo'ladi, mana bu yerda bundoq narsasi bo'ladi, keyin bundoq narsa ham bo'ladi. Hozir tushunasizlar. Face'ni belgilaymanda kichraytiraman. Bu anaqa joy. Ozgina mana shu yerda shunaqa chiqqan joy bo'ladi. Ana va mana buni sal taqab qo'ysak ham bo'ladi. Ana hozircha. Endi yana darsni davom etamiz. Mana bitta ozgina tekis joy va mana bittani shunday belgilaymizda bundoq joyi bo'ladi, ya'ni sharik pastasi turadigan joyda. Endi hozircha mana yaqinlashyapti. Agar kichkinaroq bo'lib qolgan bo'lsa bemalol kattalashtirishimiz ham mumkin, bizni birov urishmaydi. U ixtiyoriy, o'xshamasa katta kichik qilaverasizlar. Endi hozir mana buni uchib bossam mana bunaqa narsa bo'lib qoladi, g'alati. Buning uchun boyagi insert edge loop'ni yana ko'paytiramiz. Edit anaqada ichida mana insert edge loop. Demak ana endi mana bu qirrani ushlash uchun mana ana tushunarlar. Xo'p, demak mana bu yerda chamfer vertex qilamiz. Edit mesh chamfer vertex, ya'ni mana buni pastasini joyida endi bundoq qaragan va ichkariga qarab tortamiz. Nimaga tortdim? Chunki mana bu yerda tayyor chiziq turgani uchun tortdim. Agar chiziq bo'lmaganda ekstrud qilardim yoki ekstrud qilib qo'ya qolaymi, ekstrud qila qolaylik, chunki baribir yana chiziq tortishim kerak ekan. Ekstrud ichkariga endi mayli, uni ahamiyati yo'q, ichkariga kirgizib yuboramizda va mana bu ichki tomoniga ham bitta chiziq tortib qo'yamiz. Mana tashqarisida chiziq bor-ku, o'shanaqa narsani insert edge loop'da demak tortamiz va uchib bosadigan bo'lsam tashqarisiga ham tortishim kerak. Mana ko'ryapsizlar, qirrali narsa bo'lib ketib qoldi. O'shaning uchun mana insert edge loop'da mana buga bitta chiziq tortib qo'yaman. Ertaga uzoq bo'lib ketdi mana va buni uchib bosdim. Ana uchkaga sal o'xshayaptimi? Sekin sekin o'xshaydi. Xo'p, endi buni nimasini qilishimiz kerak? Pastasi ichkariga bitta mana chiziq tortib qo'ysam bo'ladi. Xo'p, pastani uchidagi o'sha metal misli metal nimasi bo'ladi, sharik turadigan joyi, o'shani qilsak bo'ladi. Xohlasanglar mana shuni o'zidan ham qilish mumkin shu narsani. Bundoq qilib boshqa funksiyani o'rganishmas, duplikat kontroldan bitta bossa mana ikkita bo'ldi, to'g'rimi? Va scale qilaman kichraytiraman mana buni ichiga sig'iguncha. Misol endi o'shani yozadigan nimasi deylik, ingichkaroq bo'ladigan bo'lsa ingichkaroq qilamiz. Ichkariga tortib qo'yaman mana bunda. Mana shu narsani o'zidan ham ko'rlang, foydalanib olsak bo'ladi. Endi sal kattalashtiramiz, mana bunga sal turish kerak.
agar yo kichkina qilmoqchi bo'lsanglar endi qilasizlarda, ma'muni o'zini ham kichikroq qilish kerak, ingichkaroq qilmoqchi bo'lsanglar, tushunarli. Demak mana shuni sal chiqaramiz, mana shu narsa. Lekin bizga nima kerak, yana uchiga sharik kerak. Sharikka mamnun qilsak ham bo'ladi. Sfera tashlaymiz, scaleni kichraytiramiz, kelamiz, kichraytiramiz. Mana kattalashtiramiz. Nima uch bosib turib qilganim yaxshi, anaqasini bilib olish uchunda qanaqa chiqayotgan nara qilib qo'ysak ham, uch bossak misol uchun sharikida, endi mana shundoq qilib ham anaqa qilsak bo'ladi. Bitta uch bosamiz va aylantirib qarasalaring ancha ruchkaga o'xshagan bo'ladi. Endi yana bizga buni qopqog'i bo'ladi, o'shani yasashga harakat qilamiz. Uni ixtiyoriy o'zimiz qanaqadir qilsak, ma'moga agar ko'p bo'lib ketgan bo'lsa, mana bu joyini mana shu joy uzunroq bo'layotgan bo'lsa, bundoq qilib vertexda shu joyni shunday belgilaymizda tortamiz. Misolda endi agar yoqmasa shu joy, keyin mana bularni belgilab ichkariga ham tortib qo'yaverasizlar. Bunaqa ham qilsa bo'ladi. Setkas ko'ramiz, setkani olib tashlasak mana ruchkaga nima qilyapti, o'xshayapti. Endi hozir bunga qopqog'ini yasasak o'zimiz bir yasashga harakat qilamiz. Uning uchun yana silindr tashlashimiz mumkin va taxminan uzunligini belgilab olamiz. Shuncha yetar balki. Hozir prozrachnini naqib ko'ramiz. Yo'q, yana ozgina qo'shish kerak ekan. Endi uni keyin ham misol uchun yasab bo'lgandan keyin ham uni katta kichik ham qilsak bo'ladi. Buni silliqroq qilamizda, ichini to'g'richaga qilsak bo'ladi. Misol uchun silindr radiusini sal kattaroq qilsak, o'shancha kiruvchi nima bo'ladi va sonicha ko'pga o'xshayapti, kamaytirsakmikan, mayli 20 turasinchi. Endi nima qilsak bo'ladi, mana bu joyini biz ochishimiz kerak. Uchun har doimgidek chamfer vertex, mana scale qalinligi va mana bitta extrude ichkariga iloji bo'lsa yana boshqatdan extrude sheet deb qo'yib yuborib bossa, mana bittani ikki marta o'stirgan bo'ladi va tagini mundoqroq misol uchun yumaloqroq qilishimiz ham mumkin. Keyin mana bitta endi hech ko'rinmaydi, mayli bizga. Hop, insert edge loop bundoq qilib sal uchini nima qilsak bo'ladi, ichkariroq qilishimiz mumkin va yana bitta chizib o'tishimiz kerak ekan. Uning uchun teparog'iga chizib naro chizishimiz mumkin, ya'ni uchini anaqa qilmoqchimanda. Endi mamutini agar u umuman yumaloq qilmoqchi bo'lsalaring, bu yerda chamfer vertex qilib va bundoqga tortaman. Men uch bosib ko'raman, ko'rasizlarmi, bunaqa shakl bo'ladi. Va yana bir marta mamini belgilab turib extrude bosib bundoqroq qilishimiz ham mumkin. Endi qaraymiz.
qiyomatiga agar chiziqlar kam bo'ladigan bo'lsa, yana undaroq qilamizmi? Ana mana va mana bu joyiga ham qaraymiz, juda qirrali chunki chiziq yo'qligidan. Bitta tashqarisiga bitta mana bularga ham sarfa chizib qo'ysak yaxshi, chunki bizga anaqa beradi, shakl berishda yordam beradi. Va chubasaman da qarasalaring anaqasi bo'ldi, lekin bizda hozir bitta kamchiligi, mana bittamda cho'ntagiga qistiradigan joy bo'ladi, o'shani qilmoqchiman. Demak, qayerdan boshlab qo'stiramiz? 1, 2, 3, mana 4dan qilamiz. Extrude, joyini sekin silliq yedirib yuboradigan bo'lsak, mana bu yerda belgilab bu yoqqa tortish kerak. Anaqasi uchun mana va mana bu joyda adashibmiz, oxirigacha qilishimiz kerak edi. Hamal qaytaramiz yoki qaytarmasdan anaqa qilsak ham bo'ladi. Mana shu o'zini ham yana o'stirsak bo'ladi. Mayli, o'rganish shundan qilamiz va edit mesh, extrude, bunda oxirigacha qildik. Endi mana bu qanday ulaymiz degan savol tug'ilishi mumkin. Buning uchun o'rtasidagi face'lar olib tashlashimiz kerak. Buning uchun mana belgilayman. Mana bu yerda mana o'rtasida buni anaqa bor, face'lar bor. Lightingni ham yo'q bo'lsa ichi ko'rinadi. Xullas mana shularni olib tashlayman. 1 2 3 4. Delet, ikkinchi qavat 1 2 3 4. Ana. Mana ikkalasi anaqa bo'ldi. Endi o'ng tomon vertex bunday belgilab turib, boshqa funksiyani ham o'rganish uchun ham qilamiz. Demak, bizga merge bu yopishtirib qo'yish, kleylab qo'yish. Belgilayman. Edit mesh. Merge. Edit mesh. Merge. Edit mesh. Merge. Edit mesh. Merge. Ana. Demak, bu bo'ldi. Endi buni qanday qilamiz? Buchka tegib turish kerakmi bu? Yoki anaqasi bu? O'sha degani menimcha mana bu sal uzoqroq borganmiz. Mana shu joyi o'sha nimani yoki mana bitta sal orasini ochib qo'ysakmikan. Uning uchun bunday qilishimiz kerak edi. Agar orasini ochiqroq qiladigan bo'lsak, mana buni o'zini ekstrud qilsak mayli, mana bularni sal tortamiz ichkariga.
ko'zini ekstra qilsam ham sal orasi qochuvroq bo'ladi. O'sha qistiriladigan joyi. O'zi aslida cho'ntak uchun mo'ljallangan, lekin hozir paytda hech kim buni foydalanmasa-da, lekin shunaqa narsasi bo'ladi mana. Sanla yoki bir kashalok yoki sumkani ichida ham shunaqa qistirib qo'yishimiz mumkin. Va buni olamizda unga ham ishlov berishimiz kerak ozgina. Agar to'g'ri chekmas bo'lsa, mana buni sal o'zini tortamiz. Navro qilamiz. Mana navro qilamiz. Ishlov berilsa endi. Keyin chizuvlar tortamiz bu yoqqa. Sochim bu yoqqa bitta. Bu yoqqa bitta. Bu yoqqa bitta. Uchib bosib boramiz. Sharla mana bir uchga sekin yedirilyapti. Agar xohlasalaring mana buni ham ozgina nima qilsa bo'ladi, tortsa bo'ladi. Mana okey, mana buni egillab nima qilsa ham bo'ladi. Mana bunisini o'zini ham tortsa bo'ladi. Yanada yedirish uchun. Va uchib bosamiz. Mana ishkani qopqog'i. Endi ichkari taraf mamutga bitta chizib tortsak ham bo'lar ekan. Yaxshiroq chiqish uchun endi bu ham. Xo'sh. Keyin mana chiqamiz deylik. Xo'p, bizga sizlar aytishlaring mumkin, ana u joyini qanday qilamiz desalaring, agar oq chiziqlarni qilmoqchi bo'lsalaring, mana buni o'zini shunda belgilaysizlar-da. Erinmay mana buni belgilab chiqish kerak. Ana keyingisi. Oq chiziqni qilmoqchimiz. Shiftni bosyapman, ikkinchisini ikki marta tez-tez bosyapman. Mishkan. Bunaqa belgilashni ham qayta-qayta qilsam o'rganib olasizlar. Birinchisini shunda bosaman, shiftni bosib, ikkinchisini ikki marta tez-tez bosaman. Bosaman, ikki marta bosaman, ikki marta. Ana. Endi mana shu joyi bizga oq bo'lishi kerak, to'g'rimi? O'ng tomon new material. Masalan, Lambert. Lambert 2 bo'ladi, endi oqroq qilamiz. Lambert 1 bo'lsa qanaqa ko'k bo'lardi? Mana bunaqa ko'k bo'lardi. Siniy rang bo'ladi. Xo'sh. Mana oq versiyasi ham bor, olasizlar. Olib borang ham bo'lib qo'yishlaring mumkin. Keyin mana bu bitta narsa qolib ketibdi. Tozgina teshiklar bo'ladi. Uni mundoq qilishimiz mumkin. Chamfered vertex qilamizda. Osh, edit mesh, chamfer vertex. Mundoq sal kattaroq qilamizda. 1, 2, cheres tashlab qani qilib ko'raylikchi. To'g'ri kelsa. To'g'ri kelar ekan. Mana shu joyni teshamiz. Ya'ni ichkariga extrude qilamiz. Edit mesh, extrude. Anaqa joy bo'ladi agar e'tibor bergan bo'lsalaring. Delete qilib o'chirib tashlasak ham bo'ladi ichini. Yaxshi ko'rinish uchun. Va endi mana bu yerga nima qilamiz? Mana bu yana extrude qilib qo'yamiz ichkariga. Va botga yana insert edge loop, har doimgi eng hali ko'p ishlatayotganimiz. Demak, ichlariga mana bunaqa chiziq. Endi bunaqasiga chiziq mana. Bundoq.
kamda chizib chizamizda. Xo'sh, buni mantga endi mantga ham chizib qo'ysak, uch bosib boramiz. Biz aytgan shakl chiqishi kerak endi shuning uchun. Xo'sh, mana buni yana chizib qo'yib qo'ysak, yana nima qoldi? Qani? Qaraymiz menimcha. Avatga ham chizib qo'ysak bo'lar ekan. Buni endi tashqari tarafi debdi. Va uch bosib ko'raman. Mana mana shunaqa joyini ham ko'rgan bo'lsalaring kerak. Endi bizga balki ko'payib ketgandir, 5 ta emas 4 tadir bilmadim. Umuman shunaqa narsa bor. Bizga muhimi o'sha yasa olish shunaqa narsalar. Tushunarli. Mana ruchkamiz demak tayyor bo'ldi. Endi mana bu yerda mana buni ham ishlatishni o'rganib ketamiz bahonada. History qilaman. Hamni ham history qilaman. Mana bu layerlar. Misol uchun men mana buni olib turmoqchi emasman-da. Mana bu yerga mana bitta bossam bitta layer paydo bo'ldi. Mana V visual o'chirib turaman. Endi bizga mana bu joyini biz rangini ana qilmoqchimiz. Mis rang bo'ladi. New material. Man blin deganini qilsak, o'sha nimanik, yaltiroq metal sifat bo'ladi. Va uni anaqasini topamiz rangini. Rasmda qilaylik ana. Demak, o'sha ruchkasi joyi mana shunaqa ranglarini to'g'irlab ruchkaga o'xshatdimi? Oz bo'lsa-da mana shunaqa qilib yasashimiz mumkin. Tushunarli. Bugun mana shu ikkita kichkina detalni yasadik va sizlar ham buni o'zlaring ham harakat qilib ko'rasizlar. Yasab va birgalashib keyin tekshirishimiz ham mumkin. Endi mana buni alay qilib qo'ymoqchi bo'lsam mana. Tushunarli. Ko'rsatib qo'yaman mana. Demak, biz ruchkamiz tayyor bo'ldi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darsda yana bir boshqa modellari bundanda qiyinlashib boraveramiz. Organ sari qiyinlashaveramizda. Yasaveramiz o'shalarni. Hozircha xayr.